Hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Maxtiyor Botojon. Bugun Xitoyda o'qishga kirish qanday ekanligini tushuntirib o'tamiz. Xitoyga asosan ko'pchilik 2 xil yo'l bilan keladi. Ya'ni 2 xil o'qish orqali keladi. Birinchisi ingliz tili bo'yicha, ya'ni ingliz tilidan bakalavr, magistratura yoki doktorantura o'qiydi yoki bo'lmasa xitoy tilida o'qiydi. Xitoy tilida o'qish uchun albatta sizga HSK sertifikati bo'lishi kerak. Ingliz tilida o'qish uchun IELTS sertifikati bo'lishi kerak. Xitoyda qanday bo'ladi? Ko'pchilik talabalar 1+4 orqali keladi. Ya'ni 1 yil til kursi, 4 yil bakalavr. Bu qanaqa yo'l? Siz 1 yil til kursida o'qiysiz, o'sha universitet til kursida o'qiysiz. 1 yil o'tgandan keyin siz HSK 4-chi darajasini olib berganingizdan keyin sizga sertifikat beriladi. O'sha sertifikat orqali siz bakalavrga yoki doktoranturaga yoki magistraturaga dokument topshirishingiz mumkin bo'ladi. Endi asosiy dokumentlarga keladigan bo'lsak, asosiy dokumentlar juda ham oddiy. Bu birinchisi the final degree, ya'ni oxirgi o'qigan masalan kollej yoki maktab oxirida bitirgan, hozir 11 yillik bo'ldi. O'sha maktablarni bitirsangiz, attestat beriladi yoki kollej bitirsangiz, diplom beriladi. O'sha diplomni tarjimasi, albatta notarius orqali tasdiqlangan tarjimasi kerak bo'ladi. Ikkinchi dokument, pasport home page, pasport rasmi kerak bo'ladi. Ikkinchisi pasport size photo, ya'ni pasport o'lchamidagi 3x4 rasmdan kerak bo'ladi. Ko'pi bilan 4ta dona. Keyingisi medical report, ya'ni 086 spravka ham bo'ladi. O'sha meditsinada poliklinikada beriladigan spravka, lekin Xitoyda sal boshqacharoq. Ya'ni chet ellik talabalar uchun maxsus 086 formasi bor. Uni ko'pchilik yoshlar biladi, ko'pchiliklari bilmaydi. Asosan Xitoyga kelish uchun o'sha 086 formani to'ldirish kerak bo'ladi. Uni blankasini men opisaniyada qoldiraman. Bemalol ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi, agar o'qishga topshirmoqchi bo'lganlar uchun. Keyingisi police clearance certificate, ya'ni sudlanmaganlik haqidagi guvohnoma yoki spravka desa ham bo'ladi. Ya'ni bu qanaqa bo'ladi? O'sha sizga yaqin ichki ishlar boshqarmasidan shu bola sudlanmagan degan spravka olasizlar. Buni notarius orqali ingliz tiliga o'girib yoki xitoycha o'girib tasdiqlaysizlar. Notarius orqali tasdiqlanishi. Keyingisi study plan, ya'ni o'qish rejasi. Sizga asosiy kerak bo'ladigan narsa bu o'qish rejasi hisoblanadi. Xitoyga nima kelasiz, nima o'qiysiz, nimalarga qiziqasiz. Shu haqda ozgina yo inglizcha yo xitoychada yozishingiz kerak bo'ladi. Bu endi til kursiga topshiruvchilar uchun dokumentlar. Endi bakalavr yoki magistraturaga topshiradiganlarga sal o'zgartiriladi. Ya'ni bularga qo'shimcha bo'ladigan bo'lishi mumkin. Agar siz ingliz tilida o'qimoqchi bo'lsangiz, IELTS sertifikati kerak bo'ladi. Eng kami 5.5 ball. Yoki xitoy tilida o'qimoqchi bo'lsangiz, sizga HSK 4-chi darajadagi sertifikati kerak bo'ladi. Bor yo'g'i shu qo'shiladi, xolos. Bugungi video yoqtidiga umid etaman. Ozgina foydali narsa olgan bo'lsanglar yoki sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar. Xudo xohlasa keyingi videomiz Xitoyga qanday qilib o'qishga kelish haqida bo'lib o'tadi, qanday qilib viza olish. Shu haqda gaplashib o'tamiz. Ko'rishguncha, xayr.